Articraft'da biz Arti SMP oynaymiz. Bolalar anchadan beri video chiqmagandi. Uning uchun uzr, iltimos kechiringlar. Shuning sifatiga biz Arti SMP oynaymiz. Arti SMPni hamma bilsa kerak. Hamma narsani sotsa bo'ladi. Xo'sh, xullas, nega men Arti SMP o'ynayapman? Nega men Anarxiya o'ynamayapman? Nega? Chunki Anarxiya vibe bo'lyapti. Birov bir kirisalar, yaramaslar duperdan hamma narsani ko'paytirishdi. Unda mavzuga qaytamiz. Bu xullas Arti SMPda hamma narsani sotsa bo'ladi. Hamma narsani sotib pul ishlaymiz va bizning maqsad olmos topish. Olmos topib uni sotamiz. Mazza bo'ladi. Mayli, unda videoni boshladik. Birinchi operatorga ketish kerak. Narsa olish kerak-ku. Operator baxki. Mayli, birinchi mana oddiy yo'ldan boshlaymiz. Kuchayib ketaveramiz keyin. Voy. Qayerda bo'ldim? Mayli. Buni gazlaymiz. Nezida kuchaysammikan? Bo'ladi. Mayli. Nezida kuchayib, keyin oddiy olamga kelib narsalarni olib ketsam bo'ladi. Qanday yoziladi? /ah desam bo'ladimi? /ah. Qani? Bor ekan-ku olam. Kirka Fortuna effektivi 100 pulim. Guyini bosib beribman. Qoch endi. Zombi hujumi, qoch. Bo'pti bolalar. Kim? Birga ketdi undan. Yoqmayapti. Yo'qollaring. Mayli. /rtp ketaverish kerak u yoqdan. Nezirga ketaverish kerak. Bu yoqda ham shunaqami? Qoch. Men sizlardan xafaman. Tutolmaysan. Yarimta jon bilan ketaman bu yoqdan. O'yin boshidan shunaqada asab buzar. Yomon asab tozda. Balki nezida kuchayaman, lekin nezida hech narsa yo'q-da. To'xta. Rostdan? 75 olaman. Yaxshi, 75. Bundan ham 75. Bu yoqda eng ko'p pul necha million? Necha K bo'lsa kerak, K. Mayli, biz Toshkentda olib, juda zo'r. Quyosh chiqishi yoki botish chiqishida. 64 ga berar ekan. Gallani ishlatish kerak. Telerga o'zim pulni ham dahshat hisoblarganda bular. 4 ga ko'rasizlarmi? 1 gani ham olmagan. Asab. Ana. Bo'ldi ana. Bo'ldi, sen crafting table kerakmassan.
To'rtga bo'lsam, sen kerak ekansan, hozir kelaman to'xta. Qayerda tosh bor? Pastimda bormikan? To'xta men. Dab. Dahshat joyi yubordi-da meni. Balki mana yoqqa chiqsam. Ha? Menga berildi yana. To'xtadi, dabligimni qilyapman. Har berilgan payti narsam dabmanda. Men ketdim. Ertaga boramiz. Dabga o'xshab tushib ketyapman-da. Borku yoqmayapti. Shuni olaman, ketaveraman. Jonga tegdi, ko'rato'pada yursang ham yomonsan, yurmasang ham yomonsan. Mana shuni olaman, ketaman sen. Set qanaqa? Chatga bitta top ko'r. Do'stlar, pul uchun do'stlar. Uxlat kel. Kimdir bilsa chatga bitta anarxiyada o'ynardi. Lekin anarxiyaga sotqinlik qildi. U anarxiyadan ketdi. Yaramas. Sotqin. Uni bunaqa bola deb o'ylamagandim. O'ylaganimda ham urardim. Anarxiyaga shunaqa ham sotadimi odam? Anarxiyani men hozirlarga o'ynab o'tiribman-da. Shuni Zato men barka buni ham hisoblamadinglarmi? 3 ga bo'ladi. Tosh chiqish qiyin bo'lib ketdimi? Cheki. Buni olamiz. Bo'ldi. Kerakmasa, to'xta yana biroz olay. Kirkaga yetsin. Balki 4 ta kirka qilaman. Mana shularni kazlayman, ketaman. Bo'ldi, xayr. Balki 5 ta, baray. Meni 5 taga pulim yo'q. Sekt bossam yaxshi bo'ladi-yu. Bo'ldi. Odam bo'laman men, odam. Shunga kallam yetmaydi-da shunga. Shunchaki qo'yib qo'ysam bo'lmaydimi? Jonga tegdi. Craftingga kiramiz. Senlarda insof yo'q-a? Mana unday qilsam nima bo'ladi? Ha? To'xtadi. Jo'lan. Miau. Bo'ldi. 3 ta. Nezerga boramiz endi. /RTP. Shu olamda ham ana qilolaman-ku. Yo'q hali. Jo'man, kamati. Miau. Shu yerdan kazlaymiz. To'g'riga 10 soat. 10 soat. Temir chiqib qolsa zo'r bo'ladi-da. Kundamiz. Bolalar, omad bolalar. Omad tilaylar. Ko'nglimdan sop chiqay. Ko'mirlarni hammasini olib ketaman. Ko'mir nechi turadi?
aldaysan-ku Sardor Zato konga tushgan payti fakkalga kerak bo'ladi. Odam hayotini boshini emas, oxirini ham o'ylashi kerak. Alisher Navoiy aytgan. Konni bir ko'ray. Konni lekin ko'zim qiymayapti. Balki manyakka tusharman ha. Mayli. Aldashdi. Tupik ekan, aldashdi. Nega bolalar bunaqa aldashga ishonmaydi? Bunaqalar odam bo'lmaydi. Bunisi nechiga turadi? Hamasi miya 20. Men seni olishim kerak. Bittang 20 tursang, ikkitang nechta turasan? Bo'ldi. Bo'pti aka. Kuchayish zo'r ketyapti hozircha. Temir chiqib qolsa-da. Temir zo'r bo'ladi-da hozir. Temir chiqqan payti. Bu yoqda ham Hozir nima bo'ldi bolalar? Sarpo. Bundan men sarpo qilaman. Sarpo emas. Bundan men kirka qilaman. Yana biroz chiqsa, boyman, bolalar. Omad talaylar. Yana chiq. Yo'q, chiqma. Chiqma boshqa. Yo'qol. Chiqma. Jo'lan, miyav. Yo'qol. Ay, bilet. Zombi muncha kuchli. Men bilmayman-ku. Bundan umidim yo'qolib boryapti-da, balki. Mana shunday omadni yo'qotyapman hozir. Umidim so'ndi. Zo'r ketayotgandi-da. Omad kelayotgandi. Nega bunday bo'lyapti? Bittasi bilan tim bo'laychi. Yo'q. Omadim kelayotgandi. Uxlatishdi. Voy. Omad mendan yuz o'girdi. Omad desam. To'xta-da. Bu yerni boya ko'rmaganmidik? Aniq emasmi? To'xtachi. Yo'q, agar noob bo'lganda mana toshni kazamasdim. Demak, bu yerni uxlatishgan. Hozirgina uxlatishdi. Hech kim qilmayapti. Poddeshka yo'q bu yerda. Zombilar kuchli. O'ldirib ketishyapti. Temirni ham olib ketishdi. Samolarda uchdi. Bechora temir. Men uni yaxshi xotira bilan eslayman endi. Yaxshi xotira bilan. Nimaga kirib YouTube deydimi? To'xta, YouTube. Aytgancha shu paytda sizlarga o'zimning kanalimni taqdim etaman. O'zimning kanalim. Shu paytda sizlarga o'zimning kanalim Z kanalini taqdim etaman. Mana videolar qishloq haqida ham chiqarganman. Qishloq qaytishini kim istaydi? Obuna bo'ling va like bosing. Qishloq qaytishini istaganlar obuna bo'lsin, iltimos. Ayni shu paytda bir narsani bilib qoldim. Bojavaga kirmaydi.
Demak, mayli, shu paytda videoni tugatamiz. Xayr, obuna bo'ling.